Barcha mutolaa va kitob ixlosmandlari diqqatiga. Aynan sizlar uchun 21-27 aprel kunlari yurtimiz bo'ylab "O'zbekiston kitobxonlar yurti" shiori ostida 5 Respublika kitobxonlik haftaligi o'tkazilmoqda. Haftalik doirasida sizni kitobxonlikni keng targ'ib etishga qaratilgan turli loyihalar, yangi nashr etilgan kitoblar taqdimotlari, sohadagi dolzarb muammolarni muhokama qilishga qaratilgan seminarlar kutmoqda. Haftalikning ochilish marosimi 21 aprel soat 10:00 da Toshkent shahridagi Simpoziumlar saroyida bo'lib o'tadi. Haftalik doirasida 25-26 aprel kunlari Parkent tumanidagi Yozuvchilar ijod uyida noshirlar va mualliflar uchrashuvi hamda kitob nashri va kitobxonlikni rivojlantirishga bag'ishlangan seminarlar bo'lib o'tadi. Shuningdek, 25-27 aprel kunlari Toshkent shahridagi Dream Park istirohat bog'ida hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar markazlaridagi madaniyat va istirohat bog'larida "Noshirdan kitobxonga" tamoyili asosida kitob savdo yarmarkalari o'tkaziladi. Aziz kitobsevarlar, barchangizni haftalik tadbirlarda faol ishtirok etishga chaqiramiz. Kitobga bo'lgan muhabbatni yanada yuksaltirishga birgalikda hissa qo'shaylik.